Saudiyadan Ravza joy namozlari va mana bunaqa original atirlar. Endi shoshmay turasiz, chunki siz uchun arzimagan bo'lsa ham bitta kichkina sovg'amiz bor. Ya'ni bu sovg'amiz aynan Saudiyadan Ravza joy namozlari va mana bunaqa original atirlar. Bu joy namozi inshaalloh haj va umra safarlariga borganingizda payg'ambarimiz Rasululloh sollallohu alayhi vasallam masjidlari va ravzalarida ko'rasiz. Ungacha bo'lsa sizda bu joy namozni qo'lga kiritish imkoniyati bor. Menimcha bu chiroyli sovg'alardan bo'ladi. Joy namozimiz va sovg'alarimiz ozgina chegaralangan bo'lganligi uchun hozircha obunachilar orasidan 3 ta insonni tanlab olishimizga to'g'ri keladi. Ulardan birlariga joy namoz, birlariga mana shu atirli nasib qiladi. Bu sovg'alarimizni qo'lga kiritishlik uchun Instagram jonli efir orqali tanlov qilamiz. Ungacha bo'lsa tanlovimizning shartlari bor. Shartlari bo'lsa juda ham oddiy. Tanlov sharti aynan mana shu Instagram sahifasiga obuna bo'lgan bo'lishingiz kerak va mana shu videoga like bosib, kommentga bir raqamini yozib izoh qoldirasiz. Qanchalik ko'p izoh qoldirsangiz, shunchalik mana shu sovg'alarni qo'lga kiritish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Bu sovg'alarimizning birinchisi va oxirgisi ham emas. Inshaalloh biza obunachilarimiz bilan birga dunyo kezishni maqsad qildik. Buning uchun siz bizani kuzatib boring.